Qadrli tomoshabinlar, assalomu alaykum. BBC O'zbekning navbatdagi dunyo dasturiga marhamat. Bugun e'tiboringizga havola etilajak mavzularimiz. O'zbekistonning Ichakka tumanida o'nlab yoshlarni ish bilan ta'minlayotgan ayoli zamondoshimiz. Qadim ananalarni tiklab, xom g'ishtdan zamonaviy binolar bunyod qilayotgan senegallik me'mor va quruvchilar. Pokistonning yuk mashinalarini bezash san'ati endi samolyotlarda ham qo'llanib, ko'kka ko'tarilmoqda. Dastlab zamonamizning ulkan ofati, koronavirus sabab bo'layotgan ta'bir joiz kutilmagan muammolardan biriga to'xtalib o'tsak. Birlashgan Millatlar tashkilotining ayollar va bolalar jamg'armalari ma'lumotlariga ko'ra, pandemiya sharoitida o'smir qiz va ayollarning maishiy zo'ravonlikka yuz tutish holatlari keskin ko'paygan. Jahon bo'ylab har 3 oyda o'z uyida tahqirlanayotgan ayollar soni 15 millionga oshib bormoqda. Iqtisodiy mushkul ahvolda qolgan va ta'lim olish imkonidan mosuvo bo'lgan qizlarning maishiy zo'ravonlikka uchrashlari ehtimoli yana ham ko'proq. BBC muxbiri Mega Mohan ana shunday ayollar taqdirlarini o'rganib, lavha tayyorlagan. My name is Anne and I am 19 years old. Mening ismim Anna, 19 yoshdaman. Kichkina bolam bor. Ota-onam, opa singillarim bilan yashayman. Biz Janubiy Afrikadagi bir xonali kulbada ijarada turamiz. Mening otam mardikorchilik bilan shug'ullanardi. Ammo COVID-19 pandemiyasi boshlangandan beri u ishlamayapti. U sutxo'rlardan pul olaverib qarzga botdi. Karantin sabab oilada hamma har kuni uyda qolishga to'g'ri keldi. Pandemiyaning ilk oylarida otam ichib kelib, meni, onam va singlimni kaltaklardi. Biz Annaning ismini o'zgartirib, aytganlarini aktyor ovozi bilan o'qitdik. U karantin vaqtida har 3 oyda maishiy zo'ravonlikka uchragan qo'shimcha 15 million ayolning biridir. UNICEF va BMT ayollari tuzilmasi ma'lumotiga ko'ra, pandemiya davrida ayrim davlatlarda zo'ravonlikdan shikoyatlar 40% oshgan. Qizlar va yosh ayollarning bir avlodini yo'qotish xavfi ostida turibmiz. Gender tengligi borasida qilgan ishlarimiz kamida 10 yil ortga ketishi mumkin. Qizlar maktabga qaytmadi. Yosh ayollar ishlarini yo'qotdi. Hali ishlash muhitiga qaytgani yo'q va ular kimlarningdir qaramog'ida yashamoqda. Bu juda xatarli deb o'ylayman. Faqat qashshoq oiladan chiqqanlargina maishiy zo'ravonlik qurboni bo'lib qolmayapti. Cindy Bishop, BMT ayollari tuzilmasi ko'ngilli elchisi va Tailandlik supermodel. Zo'ravonlik turli ko'rinishlarda bo'ladi. Si zo'ravonlik, pastga urush hollari bor. Men bu kabi holatlarga bir necha bor guvoh bo'lganman. Boshimdan o'tgan. Modalar ko'rgazmasiga chiqishdan oldin dugonamning oyoqlaridagi ko'kargan joylarni berkitish uchun krem surtishimga to'g'ri kelgan. Biz faqat qizlarimizga nasihat qilamiz. O'zlaringni himoya qilinglar, yopinib yuringlar, ayollar yo'q joyga yolg'iz bormanglar deymiz. Lekin biz o'g'il bolalar bilan gaplashmaymiz. Ularga boshqalarni hurmat qilish, murosa qilish haqida nasihat qilmaymiz. Anna mahallasida Janubiy Afrikaning bolalar va yoshlar tarbiyasiga ko'maklashish xayriya tashkiloti e'lonini ko'rib qoldi va ularga WhatsApp orqali chiqdi. Tashkilot Anna va uning otasiga yordam bermoqda. Uyda qolish juda yoqimsiz bo'lib qolgandi. Lekin hozir otam yordam ola boshlangandan so'ng oilamizda ahvol yaxshi tomonga o'zgara boshladi. Menga ham ko'maklashyapti. Endi o'qishlarimni davom ettirsam bo'ladi. Anna o't o'chiruvchi bo'lishni orzu qilishini aytadi. U o'g'lini ayollarga yaxshi muomala qiladigan erkak qilib tarbiyalamoqda. Keyingi lavhamiz O'zbekistondan. Yangi ish o'rinlari yarata olish uchun odam faqat puldor yoki mansabdor bo'lishi shartmi? Farg'onaning Chekka tumanida arzon mahsulotlar savdosi bilan bir vaqtlar bozorda ish boshlagan ayol zamondoshimiz bugun o'nlab yigit-qizlarni ish bilan ta'minlamoqda. Qanday qilib? Hamkasbim Feruza Rahmon pandemiyadan avval Rishton shahriga borib, ishbilarmon Muhayyo Haydar va shirkati haqida lavha tayyorlagandi. Rishton butun mintaqaning mashhur kulolchilik markazi. Ayrim rishtonliklar bugun ana shu qadimiy an'analarni kundalik ro'zg'orbob ancha arzon mahsulotlar ishlab chiqarish uchun yo'naltirishmoqda. Bu naqqosh ayollar
Rishton ketidagi chinni korxonasida ishlashadi. Ularning rahbari ham ayol kishi. Bu yerda O'zbekistonning mashhur paxta gulli idishlari ishlab chiqiladi. Lekin xaridorlar birgina o'zbekistonlik emas. Endi hozir asosan Tojikistonga eksport qilyapmiz. Endi Dog'istonga harakat qilyapmiz endi. Rishton kabi aholi zich, kichik va avloq tumanda nafaqat ayol, balki erkaklar uchun ham ish topish oson emas. Ko'plab yoshlar Rossiyaga ketishadi. Bu korxona esa bugun 40 dan ziyod yosh ayolni ish bilan ta'minlaydi. Ertalab kelamiz, idishlarimiz, xudoga shukr, yuklarimiz keladi har kun. Kosani bersa, kosa chizamiz. Piyola bersa, piyola chizamiz. Kechgacha xudo xolasa 30-35 ming ishlab ketamiz. Kunlik xarajatimiz yetadi o'zimizga. Bungacha biz shu endi oldin hamma uyda kulolchilik qilgan, o'sha bilan shug'ullanganmiz. Shaqa ishga kirganmiz keyin. Mana xudo xolasa bu yil 5 yil bo'ldi ishga kirganimizga. Yomon bo'lganimiz yo'q, ancha kamchiliklar qildik. Ro'zg'orimiz but bo'ldi. Vaqtida oilalar bergandan keyin hamma yo'q vaqtida joy-joyida bo'lyapti, xudoga shukr. Endi bizniki hozir bu zavodim, bunaqa zavodlar bo'lmasa iloji yo'qda tashqariga chiqqanim. Etibetdan ish oqtaradi, mana boshqa sexlar bor. Ular jinda og'irda ish ayollarga to'g'ri kelmaydi. Muhayyo Haydarovaning tadbirkorlik yo'li bozor va kichik savdodan boshlangan. Aynan oila g'ami uni tashqariga, bozorga olib chiqqan. Bungacha esa u hech qachon ishlamagan, uy bekasi edi. 2004 yil xo'jayinim birdaniga qattiq operatsiya bo'lib qolishdi. Operatsiyadan keyin qarasam hech ham iloj yo'q, bir najot yo'q. Biroq endi bir marta yordam qiladi, ikki marta yordam qiladi, yordam qiladigan najot ha deb birovdan so'raguncha deb shu ishga kirib ketdim keyin. Birinchi boshlaganimda arzon chinni olardim. Arzon narsa bilan ish boshlaganman. 500 metr ham, 600 metr ham turta-turta sumkalarni navbat qilib olib borib, o'sha narsaga pulim yetsa, ekonom qilib mashinaga bergini ichim og'rinib sux bozoriga olib borardim. 1 soat, 2 soat uxlagan kunlarman bo'lgan. 5-6 yil savdoda ishlagach, u ishlab chiqarishni boshlashga qaror qiladi. Savdogarchilikda oson pul bo'ladi, ammo uni jiccha ozori bo'ladi. Savdodan tadbirkorlik yaxshi ekan. Ko'pchilikni hali ish bilan ta'minlatasiz. Endi ko'pincha xotinlar mana ko'ryapsiz, Rossiyalarga ketyapti, boshqa nimalarga borishyapti, borib har qanaqa mana o'zimizni o'zimizdan chiqyapti, har qanaqa nimalar. O'shaning uchun iloji borcha shu xotinlar o'zimizni O'zbekistonda yursa, masalan mana tikuv sexida, kulolchilik sexida yursa, yana ish bilan ta'minlasa, ro'zg'orida qiyinchilikni ko'rmasa, masalan har qanaqa nimaga borishmaydi-da. O'zbekiston ayollari allaqachon tijorat va tadbirkorlikka kirib kelishgan. Hozir mamlakatdagi har 3-chi tadbirkorlik subyekti ayollarniki. O'zbekistondagi an'anaviy me'morchilikda ishlatiladigan xom g'ishlar yana qayerda qo'llanishini bilasizmi? G'arbiy Afrikada joylashgan Senegalda. Oxirgi yillarda u yerda qurilishlar miqyosi kengaygan. Poytaxt Dakarning deyarli har burchagida yangi binolar paydo bo'lmoqda. Ammo ular orasida o'zgacha, zamonaviy bo'lmagan yo'lda qurilayotganlari ham bor. Qator me'morlar an'anaviy qurilish usullari va materiallaridan ilhomlanib, tarkibida asosan tuproq bo'lgan qurilish mahsulotlaridan foydalanishmoqda. Eskicha xom g'ishlardan yangicha binolar qurish mumkinmi? Me'mor Nzinga Bimbub aynan mahalliy qizil tuproqdan qilingan xom g'ishlardan imoratlar tiklaydi. Iloji boricha shu tuproq chiqadigan joyning o'zida g'isht quyib uy quramiz. Shunda uzoq masofaga tuproq tashish ham shart bo'lmaydi. Binolar loyihasini obdon yaxshilab tuzib chiqamiz. Issiq iqlimni, havo aylanishi zaruratini inobatga olamiz. Bu uylar jazirama issiqda ham salqin bo'ladi. Zinga xom g'ishdan qurayotgan zamonaviy binolar bugun Senegalda ommalashmoqda. Uning hamkori ishbilarmon Dudu Demi ham aynan xom g'ishdan imoratlar tiklaydigan shirkat ochgan. 10 yil oldin ish boshlaganda mavjud sharoitda qanday ishlashimizni xomchot qilgandik. Bu yerda elektr ham yo'q. Generator oldik, lekin quvvati kam. Dastgohlarni qo'l kuchi bilan ishlatishga majburmiz.
oxirgi yillari xom g'ishtli uylarga talab ortib bormoqda. Korxona qo'lda g'isht quyib yetkazib bera olmayapti. Mahalliy qizil tuproqdan qilingan g'isht sementdan ancha arzon va xaridorgir. Mazkur uylar yozda salqin emasmi? Konditsioner ishlatish ham shart emas. Lekin qo'l mehnati ko'p ishchi kuchi talab etadi. Shu bois mahsulot tannarxi ham oshmoqda. Biz elektr quvvati bilan ishlashimiz kerak. Aks holda yetarlicha g'isht tayyorlab ulgurmaymiz. Qo'lda ishlaydigan dastgohda 10 kishi bir kunda 1000 ta g'isht ishlab chiqaradi. Elektr dastgohda esa 10 kishi kuniga 4000 ta g'isht tayyorlay oladi. Ish va qurilish surati ham oshadi. Hozir Senegalda zamonaviy inshootlar ko'p qurilmoqda. Biroq odamlar tabiatga zarar yetkazmaydigan va mahalliy tuproqdan tiklangan uylarni afzal bilishmoqda. Xullas, kelajak binolari ham o'tmishdan meros qolgan xom g'ishtdan quriladiganga o'xshaydi. Dunyo bo'ylab sayohatimizda endi Afrikadan Osiyoga ko'chamiz. Pokistonda yuk mashinalarini rang-barang rasmlar hamda naqshlar bilan bezash juda keng tarqalgan va o'ziga xos san'at turiga ham aylangan. Aytilishicha, bu san'at uzoq yo'lga chiqqan haydovchilar uylarini sog'inmaslik uchun o'zlari bilan olib ketgan ashyo va suratlar asosida udumga aylangan. Endilikda bu haqiqiy san'at turi. Va bir rassom hatto samolyotlarda ham naqsh solmoqda. Ta'bir joiz, bu san'at ko'klarga parvoz qilayotir. Shoh yo'llardan osmonu falakka parvoz. Uzoqqa yuk tashuvchi haydovchilar o'z mashinalariga soldiradigan ushbu naqshinkor bezaklar yillarki Pokiston ko'chalariga rang-baranglik bag'ishlaydi. Ayni bezaklar endi yirik madaniy eksportga ham aylangan. Hozir uchuvchilik bilim yurtlaridan biri 2 kishilik Cessna uchog'ini xuddi ana shunday yorqin ranglarga bo'yamoqda. Loyihaga rassom Haydar Ali boshchilik qilmoqda. Unga bu hunarni otasi o'rgatgan. Bolaligidan beri avtoulovlarga naqsh soladi. Bu zabardast experience ray or bu ajoyib tajriba. Mening shogirdlarim ham o'rganish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Biz uchun yangi narsa. Shogirdlarim undan zavq olishmoqda. Yuk mashinasi bilan samolyot o'rtasida katta farq yo'q. Men har doim samolyotga rang solishni orzu qilgandim. Alloh niyatimga yetkazdi. Uchuvchilik maktabi rahbariga ko'ra, bu Pokistonning xalqaro sahnadagi qiyofasini yaxshilashga ham xizmat qiladi. Biz har doim mamlakatning ijobiyroq qiyofasini yaratishni hamda Pokiston madaniyati va kasb hunarlarini targ'ib qilishni istaganmiz. Qachonki xalqaro matbuotda Pokiston nomi tilga olinsa, u yoki bu tarafdan salbiy ma'noda gapiriladi. Nihoyada u bilim yurtiga tegishli 8 ta samolyotning barchasini shunday bezatishga umid qiladi. Ammo Haydar Alining orzulari katta. U kelajakda ulkan Airbus yoki Boeing uchoqlariga ham gul solmoqchi. Ushbu san'at turi uchun endi osmonlarda ham chegara yo'q. Dasturimiz nihoyasida pandemiya bilan bog'liq tabiat mo'jizasi haqida xabar. Koronavirus dunyoning aksariyat aholisini sayohat qilish imkoniyatidan mahrum qilgan bir paytda mana bu mitti dengiz toshbaqalari Hind ummoni sohillarida o'zlari uchun avvallari imkonsiz bo'lgan erkinlikdan bahramand bo'lmoqdalar. Kaftingizga siqqudek endigina tuxumdan yorib chiqqan toshbaqalar hayotlarining dastlabki kunlarida Indoneziyaning Yava orolidagi davlat qo'riqxonasida parvarish qilingan. Endi ochiq dengizdagi mustaqil hayotga shoshgancha yo'l olmoqdalar. Indoneziyada dunyodagi dengiz toshbaqalarining 7 turidan 6-tasi uchraydi. Shu bilan BBC O'zbekning navbatdagi dunyo dasturi o'z nihoyasiga yetdi. Dastur va mavzularimizni ijtimoiy tarmoqlardagi BBC O'zbek sahifalarida kuzatib boring. Kelgusi hafta BBC dunyosida uchrashguncha. Xayr.